assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyaining kuzatuvchilari birinchi kurs oliygoh hayotiga ko'nikish vaqti edi men o'qishga kirgach bildimki har 6 oyda talabalar bir marotaba imtihon qilinar ekan shunday qilib birinchi semestr yakuniga yetdi barcha fanlardan yakuniy imtihonlar olib boshlandi menga aytishgan edi imtihon payti qiynalasan o'tib olsang ham katta gap bunaqa gapni hujjat topshirishga kelganimda ham aytishgan ya'ni o hamma baho beshku bu yerga o'qishga kirsang aksi bo'ladi besh olsang dopingni osmonga ota ber lekin buning aksi bo'lgan shu gapni aytgan kishi bilan bir gal bir tanlovda oliy o'rin olib respublika bosqichiga chiqqanimizda uchrashganmiz bu yog'i endi boshqa voqea shunday qilib mutaxassis fanlarda qiyinchilik sezmadi, biroq navbat rus tiliga kelgan edi kamina rus tilini r harfini ham bilmaydi shunga qaramay imtihondan 2 kun oldin o'qituvchimdan so'radim domla shu bietlani bo'lishib olsak bo'lmaydimi mə? shohruh meni to'g'ri tushun rahbariyatdan kelib tekshiradi hatto ko'chirishga ham imkon bermaydi imtihonni esa men emas boshqa o'qituvchi oladi men so'radim nechta bilet bor 100 ta. 100 ta bilet eh 2 kun ichida ya ulgurar ekanmanmi rus tilida gaplasha olsam ham boshqa gap edi nima qilishga ham hayron edim. Istixora qildim. bundan o'zga yo'l yo'q edi 100 ta biletdan ko'zimga yoqqan bir biletni tanlab oldim Bu yog'i tavakkal nima bo'lsa bo'lar vahimaga berilmadim kechayu kunduz nima qilsam ekan deb qayg'urish o'rniga barcha ishimni yaratganga topshirdim shu tanlab olgan bitta biletimga juda yaxshi tayyorgarlik ko'rdim tushunib ŞU tushunmay so'zma so'z yod oldim imtihon kuni sahar vaqti tush ko'ribman tushimda imtihon vaqti ekan o'qituvchim esa menga o'zim tanlagan biletni beribdi men qiynalmasdan yozib chiqibman soat sakkiz yo to'qqiz oralig'i edi balkim yanglishyotgandirman bu voqeaga ham ancha bo'ldi imtihon boshlandi o'qituvchimiz imtihon bietlarboshladimenga yonimga biletni qo'yib o'tib ketdi hayajonli daqiqalar men yozib chiqa olarkanmanmibietni ochib qaradim ko'zlarimga ishonmas edim bu o'sha men tanlagan bilet edi savollar ham o'sha o'sha yod olgan narsalarimni javoblar varaqasiga yozib chiqdim bu gapni aytganimda kursdoshlarim ishonqiramadi aksincha aytishdiki seni tankang borga o'xshaydi ishonish qiyin ha meni tankam bor edi hech kim hech qachon vas kela olmaydigan tanka bu voqeadan yaxshi xulosa chiqardik kishi har qancha bilimi quvvati kuchga to'la bo'lmasin u bu kabi quvvatli narsalarga ishonib qolmasligi kerak ekan bil ak u jiddiy jah ila sababini qoyim qilishi natijasini esa yaratgandan tutishi kerak ekan e'tiboringiz uchun rahmat agar sizga aytganlarimiz yoqqan bo'lsa videoga layk like tugmasini bosishni unutmang